Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Botir Smart Tech kanalidan. Nima uchun Yaponiya davlati qolgan davlatlardan 10 yil oldinda ekanligiga qiziqyapsizmi? Unday bo'lsa ko'ramiz. Dunyo va Yapon texnologiyalari. 20-asr oxirlari Yaponiya innovatsion texnika va texnologiya bo'yicha dunyo lideriga aylandi. Va bugun biz sizlar bilan Yaponlarning kunlik turmush tarzida ishlatadigan 10 ta mahsuloti haqida gaplashamiz. Smart Watch. Butun dunyo Smart Watch ishlatadi. Yaponlarning oddiy Smart Watchi qolgan Smart Watchlardan tezroq aqlliroq va ishlatish uchun qulay. Yomg'ir uchun zontik. Bilamizki, siz bilan biz bir xil zontik ishlatamiz, lekin yaponlar o'zgacha, ya'ni o'zining badanini yomg'irdan himoya qilish uchun o'zining badanini himoya qiladigan zontikdan foydalanadi. Butun dunyoda odamlar pichoqni nonga sariyog' surtish uchun ishlatadi. Yaponlar esa o'zgacha ixcham va ishlatish uchun oson bo'lgan sariyog' surkagich matoqni ishlatadi. Qaysiki o'zingiz bilan tushlik uchun cho'ntagingizga solib olib yursangiz ham bo'ladi. Qolgan davlatlar soqol olishda juda ehtiyotkor bo'ladi va soqol olishda ozroq asabiylashadi. Bu deyarli ertalab ishga ketishdan oldin bo'ladi. Yaponlar mahsulotni juda oson va ishlatish uchun qulay va ertalab hech qancha vaqtni olmaydi. Non uchun toster. Qolgan davlatlar nonni tost qilish uchun toster apparatidan foydalanadi. Yaponlar esa nonni tost qilish uchun pichoq ishlatadi, ya'ni nonni kesish jarayonida non ham kesiladi, ham tost bo'ladi. Qo'l yuvish uchun sovun. Ko'p davlatlarda qo'lni yuvish uchun oddiy sovundan foydalanadi. Yaponlar sovun tabletkalardan foydalanadi va o'zi bilan birga qayerga borsa olib yuradi va kerak bo'lib qolgan joyda ishlatishadi. Laptop. Deyarli hamma davlatlarda standart laptop ishlatishadi. Yapon laptoplari juda tez, arzon va olib yurish uchun qulay. Yaponlar yana o'zi uchun portable laptop yaratib qo'ygan. Yoqilg'i. Deyarli ko'p davlatlarda avtomashina uchun benzin yoki dizel yoqilg'isidan foydalanadi. Yaponlar esa avtomashina uchun faqat elektrik yoqilg'isidan foydalanadi. Yaponiya hukumati yaponlarga ko'proq elektrik yoqilg'isini ishlatishni tavsiya qiladi. Chunki bu yapon xalqi uchun foydaliroq va elektrik yoqilg'isini ishlatsa sog'liq kamroq to'lanadi va avtomashina uchun ko'proq vaqtga kafolat ham beriladi. Eshikni qulflash va ochish. Juda ko'p davlatlar hozirgacha eshikni qulflash yoki ochish uchun haligacha kalitdan foydalanadi. Yaponlar esa smart eshik qulfi, ya'ni eshikni qulflash va ochish uchun o'zining smartfonlaridan foydalanadi va bu bilan o'zining xavfsizligini ta'minlaydi. Kompyuter uchun klaviatura. Ko'p davlatlarda haligacha oddiy hamma foydalanadigan klaviaturadan foydalanadi. Yaponlar esa o'zgacha dumaloq sumon klaviaturadan ishlatishadi va ishonch hosil qilinganidek, bu ishlash jarayonining 40%iga yaxshilar ekan. Agar siz yaponlarni 2100-yilda yashayapti deb o'ylasangiz, siz albatta pastda kommentariya qoldiring va albatta subscribe qilib qo'ng'iroqchani bosishni unutmang va keyingi qiziqarli ma'lumotlardan xabardor bo'lib turing. Unday bo'lsa, keyingi vlogimda ko'rishguncha xayr.